Jinlarga, insoniyatga podshoh, sulton bo'lgan payg'ambar. Ham payg'ambarni, ham podshohligini, yer yuzi podshohligini bergan Alloh taolo. Shu Sulaymon payg'ambarning hukmlari jinlarga ham o'tardi-da, dengiz tubidan haligi saroy qurish uchun qimmatbaho toshlarni olib chiqib, jinlar saroylar qurardi. Odam zot qilishi mumkin bo'lmagan ishlarni jinlarga qildirardilar Sulaymon alayhisalom. Shunaqa haybat, shunaqa bir mahobatni Alloh taolo bergandiki, jim tursalarda jinlar qo'rqqanidan xizmat qilardi. Bekorga hali gap yo'q, Sulaymon o'ldi, devlar qutuldi degan. Sulaymon alayhisalomning o'limlarini ham Alloh taolo ibratli qilgandi. Hassaga suyangan holatda jonlarini olgan, lekin yerga yiqilmaganlar. Hali bu Sulaymon bizni kuzatib turibdi deb jinlar qo'rqqandan ezilib xizmat qilavergan. Mehnatga botib ketgan. Hassani bir qurt yeb, chiritib yiqitgan. Sulaymon alayhisalom yerga qarab tushganlar. Mana Sulaymon o'ldi deb turibki, devlar qutuldi degan gap shundan chiqqan. Bu gap, bu ibrat nima uchun kerak desa, odamlarning miyasiga kirgan narsa bor ediki, jinlar hamma narsani biladi. Odam bilmaydigan narsa, g'ayb olamlarni biladi degan tushuncha bo'lardi. Mana shu tushunchani bekor qilishlik uchun ham Alloh taolo Sulaymon alayhisalomning o'limlarini ibrat qildi. Sulaymonni o'lganini qani bilmadilaring-ku, bilmading-ku sanlar jinlar. Qaysi birlaring bilding? U o'lganiga ancha bo'lgandi. Chirib, qurt yeb, hassa yerga yiqilish uchun qancha muddat bo'lishligi kerak? Demak, jinlar g'aybni bilmaydi. Bilganda Sulaymonning o'limini bilardi. Mana shu ma'no bor.